Nargizaxon, bu yerga nima muammo bilan kelgansiz? Meni muammolarim juda ko'p edi, bu yerga kelmasim. Asosiy bilimdagi grija ko'proq o'ylantiraydi. Keyin tushkun kayfiyatga ko'proq tushaydim. O'zim qo'rqoqligim bor edi, bemalol ko'chalarga yurolmasdim. Kimdir meni yonimda turish kerak edi. Xavotirdan hozir qutuldim, butunlay ulardan qutuldim-da. Yana meni shunday bir kasalligim bor. Ilgir kasalligi mana bu tomonimda, bundan yozganim ham yo'q. Mana shu tomog'imda meva yesam arzatilni bir 10 yillardan beri po'cha qolaydi-da. Ajrat 10 yillardan beri aql uzumlar, mevalardan ko'nglim qolgan meni. Arshi beyman, ko'pincha arshi beyman, arshi beganda har zamonda mana shu yerimda qoladi, mana shu xaltacha foyda bo'lgan menda-da. Lekin hozir kelganimdan beri hamma mevani bemalol yeyapman, lekin qolgan ham yo'q, qolmasligiga ishonchim ham bor. Butunlay yaxshiman, lekin yana bu bir sirni o'zimni kasalligim hali birinchi marta aytishim, mana shu uchta qo'limda har zamonda mana shunday bo'lishi kerak-da. Tortisharmidi? O'zim astagina hech kimga bildirmayapti, o'tkazib yorayman. Bo'lgani ham yo'q, endi bo'lmaydi ham o'zim ishonch hosil qilaman. Endi bir minutga to'xtang. Bundan chiqdi. Kelganingizda grija bilan kelgansiz. Ichingizda qo'rquv bo'lgan. Tomog'ingizda to'xtab qoladigan narsa tiqilib qoladigan odati bo'lgan ekan. Qo'lingizda tortishishi. Ana endi boshidagi umurtqangizdagi grija nima bo'ldi? Umurtqamda hozir grija mutlaqo yo'q. Umuman og'rimaydimi? Yo'q, umuman yo'q. Ikkinchisi qo'rquv nima bo'ldi? Qo'rquv ham yo'q. Bemalol o'zim bemalol yuribman. Uchinchisi tomog'ingizdagi narsa nima bo'ldi? Tomoqda ham yo'q, hech narsa tomoqda. Bemalol yeyapsizmi? Bemalol yeyap. Qo'lingizdagi barmoqlarni tortishi nima bo'ldi? Qo'llarim barmoqlari tortishdi, o'ylaganim ham yo'q. Endi yana nima qo'shimcha? Yana aytilmagan ichingizdan chiqqan narsa nima bor? Oshqozon ichingizda muammo bormidi? Hamma joyimda butunlay o'zimni tashlab qo'ygandim, hayotga qiziqishim ham yo'q edi. Nima, ishlarda ortiq narsa ko'tarmasdim. Endi men bunday olganda hech kimga kerak emasman. Vojib bo'lsa hayotga qarashman, nima bo'lgan teskari bo'lib qolganda. Hozir bir narsalar qilgisi kelib ketyaptimi? Hozir boshqa yoqdan dunyoga boshqa ko'z bilan qarab, hammani yaxshi ko'rib, shunday odamlar davrasida o'tirganimdan buni bir mo'jiza deyman. Sizni bu yerda nima qildi? Birov gipnoz qildimi? Boshqaga qanday aylanib qoldingiz boshqacha ayolga? Boshqacha ayolga aylanishim bu bir mo'jiza, buni so'z bilan ta'riflab berolmayman. Ish qilib shetda bo'ldimi yo dori darmon ichdingizmi? Dori darmonda bo'lmadi, dori darmonda bo'lgan yo'q. Shunga 13 kun ichida o'zim dunyoga boshqacha qarab, hammasi siz Domlajon, siz sababsiz. Sizni gipnoz, bipnoz qildikmi bizlar? Yo'q, gipnoz yo'q. Nima bor ekan bu yerda? O'zim mana shu kayfiyatlarni yaxshi qilib, aytganlarni bajarib, chin dildan ixlos qildim. Avvalo ixlos. Rahmat, rahmat. Nechi foizga sog'lomsiz shunday qilib? Men 500% yaxshi.